Qayerga qo'yaysizlar? Ormella. Ertalabdan nima qilyapti desanglar, mana soat 4:14. Bugun biza sizlar bilan Urganch ko'liga chiqamiz. Havoni aytaymi? Hozir -8 Toshkentda, O'tlida где-то bir 11 или 12 плюс минус o'tda qor 30 santimetr bo'lsa kerak. Где-то mana shuncha qor bo'lsa kerak. O'tlicha anaqa sovuq emas. Shamol ham yo'q deyishdi. Va nefrit qo'li haqida hech nima o'ylamayman. Hozir azondan kelib oldim, sadirlarga o'xshab. Go'sht qirib qolibdi. Qirib qolibdi. Короче, ertalab ужин qilmaganman. Shundoq keldim och qoringa. Qolganlar kelishi kerak. Men hozir где-то bir yarim soat kutaman. Sizlar uchun mana. Bizda nima shakar bermaysizda, sizlar toqqa borasiz. Bizlarda o'tlar sarg'ayib ketadi-yu, hozir soyida. Sarg'aymaydida. O'ti sarg'aymaydi, lekin bu yerda o'sha O tutun chiqib ketdi, bo'ldi. Siz o'shimdami? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shuni yeysan. To'xtash yo'q, kilometr qoldi. Lekin borib, havosi jiddiy zo'r ekan. Man nafas ololmanu. Shaharda bunaqa nafas ololmayman-da. Endi tepasiga qarab ketamiz. Boshinglar tepadan pastga bo'lib qolsa mandan emas. Hamma yurgan yo'ldan yurmaymiz. Red Dead Redemption'da mana shunaqa qorni bossa iz tushib qoladi. Abdurahmon Mamitni сохранение ni bosib. Qanchalik Tepani hozir lekin 90 santimetr chiqdi kecha. Tepaniki daryodagi ekan. Bu mana shu tempda 20 minutdan bir 5 ta yursa, yarmiga yetgan bo'lsa kerak. Ha, ko'rasizlar, yetimizmi? Ko'zingiz anaqa qilib ketdimi? Ha, mana shu kiyib olmasam shu. Mana очки taqib oldim. Сумерки da Edward quyoshga chiqadi. Mana bunaqa. Короче, shu Edward nima chiqib qolib quyoshda yaltillab ketadi. Qorda ko'p yursa mana shunaqa bo'lib qoladi. Faqat oqqa qarab ketasizlar. Red Dead Redemption'ni boshi, GTA'ni boshi, Assassin's Creed Valhalla. Qaysi o'yin qordan boshlanadi? Atmosfera приблизительно mana shunaqa. Videoda ko'rgan bilan baribir emotsiya berolmaydi-yu. Man ketishim. Keyin kelib olamiz. Qorni balandligini ko'rsa bo'ladi. Toqqa chiqqaningizda qalin kiyim olasizlar, 2 metr yurdinglar, qizishni boshlaysizlar. Ichinglardagi issiqlik tashqariga chiqib ketmasligi uchun термобельё kiyib olishinglar kerak. Bu bir. Ikkinchisi, qo'linglarda обязательно perchatka bo'lishi kerak. Perchatkalar bo'lmasa buvinglarnikimi, kimdir oyilarnikimi, manga o'xshagan kimdirdan topib qoldim, uyda turgan ekan. Perchatka oyoq kiyim, etik olinglar. Keyin eng muhimi uydagilarni duosi. Qanaqa ketayotganimni ko'rsangiz, mana shunaqa. Mana shu dumaloq bo'lib qolganlar. Menga sigir cholmagan qizdan ko'z yoshini ochilib, mana joyini tez tashlayman. Natijasi. Endi asal yeyolmaysizlar, chunki asal riskda. Oxirida aytaman qancha kaloriya ketgan. Qolganlar kelyapti. Qani, sizlar bir ko'rasizlar qayerga ketganimizni. Kontaktni zaparkam bor ekan. Ko'zinglarga quyosh tushsin, azim quyoshdan bahramand bo'linglar bundoq. Qor ko'rasizlar, yaltirlatdim. Mana shu yaltiragani ЛСД bor. Приблизительно mana bunaqa yurayotgan yo'lingda mana bunaqa bo'lib qoladi. Agar hech nima o'zgarmagan bo'lsa, demak, montajda eringan bo'laman. Kimni Spark bo'lsa, layk bosib, kommentariyada yozinglar. Yuvosh hayvonlardan ogoh bo'ling. Tegirmonning charxpalagi aylansin, aylansin. Qor hali bosilmagan. Mana orqadagilar. Bizda shuncha keldik, bemaqsad ketmaydi. Tepalarni qaranglar. Ikkita chetda qor, o'rtada nefrit. Naryoqga Ovantga boraman dedim, borolmas ekanman. Voy, mana bu kadrda. Voy, Xudoga shukur. Bilsanglar bilarsizlar, sizlar uchun 89 ta подписчик im uchun. Okay, let's go. Bir yil oldin mana shu yerga chiqqan edim. Mana bu yerda nivalarni pitaka, ya'ni videolarni qo'yaman hozir. Mana tualetdan bildim. Keyin Davron aka mana bu yerda yana qaraytib qoldi. Mana bu yerda bundoq turib, Ovanetni olgan edimda videoga. Mana shu daraxt bo'lsa, mana bu yerdan boshlab, mana bu yerdan boshlab, bundoq turib chiq. Bo'ldi. Yosli variant. Orada ozgincha baqin qildi. O naryoqda boyga ketgan joyim. Bitta qiz o'tiribdi, mana bundoq video olgan joyim bor. Mana shu yerdan sekin yurib, endi ozgincha yo'lga tushdi. Yoshga qarab o'tirsanglar boshqacha bo'lsa kerak. Mana sal tepada ekanda. Like bosinglar dedim. Birinchi marta aytyapman, jiddiy kontent olib ketaman. Hali balandroq gapirmasam, o'zimni og'zim o'zim eshitaman. Mana bunaqa joylardan ketib. Ehtiyot bo'lib tushamiz. Lekin men baxillar bor. Jonni rohat. Mana Mamit menga Afrikaga sayohatimni eslatyapti. U yerda mana shunaqa ayuladan qafasda bekinadi. Mana nefrit ko'lini chap taraf boshini bir chekkasidan o'tib ketamiz. Ha, yo'llarni qaranglar. 20 ta layk, mana shu cho'milaman. Ancha qolib ketishdi lekin. Mana yana ikkita kattani orasidan -9 gradus. Soat 9:56. Kislorod havoni bosimi mana hozir. Havoni bosimi yo'q. Keling aka. 15 gram kelsa kerak. Bu yurdimi? Hozir Alpdan bir 200 metr pastdamiz. Birinchilardan. Ha, qiyaringni qaranglar. Teri ketdi-da, shu Abdurahmonni boshiga tushasiz. Eng orqasidagi tog' bor. Shuni orqasidan keldik. Hop, dальше bu yoqqa ketishimiz kerak. Yo'q, yolon yo'q. Ekstrem kontent. Tepaga chiqqanda ko'rishamiz bitta like. Masjidga Lana Del Rey. Hey to heaven, always to you. Boshidan egildi. Bola Narutoman deb o'ylayapti. Ana. A. O, vo, ana. Ana. Zo'r. Ana Abdukarim aka. Qanida? Ana u ana jigarrang turgan joyi suv. Sal chaproq. Yo'q, qo'lingni. Qo'lingni. Ha, ana. Labilashibsan. Suvga tushib ketdim-da. Xullas, mana shu tog'ning orqasida Pilla qabriston. Bu ana tog'dan u yoqqa o'tsang, Shvetsariya bor. Ha, Shvetsariya. Shvetsariya. Orani videosini oldilar.